Agar Qoraqalpog'istonlik yoshlar qonuniy yo'l bilan oyiga 120 million so'm topishayotgan bo'lsa, Toshkent viloyatidagi maktablardan birida tahsil oluvchi 10-sinf o'quvchisi ijtimoiy tarmoqlar orqali firibgarlik qilib yurgani ma'lum bo'ldi. İçki İşler Vazirliği Ahbarat Hizmetinin haber berişçe kız Telegram Messenger orqali buyumlarını satıp olaman diye adamlarının ishonchiga kirgan. Yani klik tizimiga ulangan telefon raqamingizni ayting. Telefoningizga kod borish kerak. Ushbu kodni aytsangiz pulingiz tushadi degan ma'nodagi yozishmalarni amalga oshirish orqali 2,5 millionga yaqin pul mablag'larini ruxsatsiz yechib oladi. Olingan tezkor ma'lumotlar natijasida mazkur noqonuniy harakatni Toshkent viloyatida yashovchi 10-sinf maktab o'quvchisi 17 yoshli qiz sodir etgani aniqlandi. Hamda unga tegishli bo'lgan bir dona mobil telefon ashyoviy dalil tariqasida olingan. Hozirda jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.